Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Skromni Manikanalar va bugungi videomizga xush kelibsizlar. Bugungi videomizda oddigina bir sayt, o'zbek saytdan o'zbekcha pul, ya'ni kartamizga pul ishlashini ko'rib chiqamiz. Videoni oxirigacha tomosha qiling, hammaga qiziqarli hamda foydali bo'lishiga ishonaman. Biz esa boshladik. Bizning bugungi loyihamiz mana shu Ecolux saytida amalga oshiriladi. Bu saytning manzilini video kommentariyasi hamda opisaniyada qoldiraman, kirib ko'rishingiz mumkin. Kirganimizda telefon raqam va 2 dona maxfiy kalitni yozib, ro'yxat o'tish tugmasini bosish orqali ro'yxat o'tib olamiz. Avval ro'yxat o'tgan bo'lsangiz, avtomatik o'zingizlar hisobingizga kirib ketasizlar. Men hozir o'zimning hisobimga kirib olaman. Mana do'stlar, men o'zimni hisobimga kirib oldim. Ecolux sayti haqida to'liqroq ma'lumotni mana shu joyda o'zingizlar o'qib olishingiz mumkin. Bundan tashqari esa kunlik bonuslar ham bor ekan. Ro'yxatda o'tishganimiz uchun bizga 5000 so'm miqdorida bonus ham berar ekan va kunlik har kuni 1000 so'mdan bonus berar ekan. Bu menimcha yomon emas. Bundan tashqari agar qandaydir savolingiz bo'lsa yoki sayt haqida to'liqroq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, mana bu joyda biz bilan bog'laning tugmasini bosib, aloqaga ham chiqishingiz mumkin. Bundan tashqari ko'rishimiz mumkin, asosiy menyuga o'tdik. Asosiy menyuda o'zimizning hisobimiz, mana bu joyda bu meniki degan tugmani bormatib bo'lsak, bizni o'zimizning hisobimiz ko'rsatilgan. Hozirda mana hisobimda 5000 so'm pul bor va buni sizlar bilan hozir ko'paytirib, yechib olishga harakat qilamiz. Agar minimalga to'g'ri kelsa, shu sababli videoni oxirigacha o'tkazmasdan tomosha qilishlarini tavsiya beraman. Biz boshladik. Xo'p, endi esa birinchi kirganimizda ishda nimadan boshlaymiz? Eng birinchi mana shu joydan bu meniki degan tugmani bir marta bo'lsak ko'rishimiz mumkin bo'lgan summa va o'zimizda saqlash, yechib olish, yozish degan tugmalarga tushadi. Yechib olish pullarimizni yechib olishimiz uchun kerak bo'ladi. Buni sal keyinroq ko'rsatamiz. Asosiy pul ishlash esa mana bu joyda faollik degan tugmani bir marta bosib esa bu joyda ko'rishimiz mumkin. Biz vazifalarni bajarib sarmoyasiz pul ishlashimiz mumkin. Endi esa kelinglar asosiy pul ishlashimizga o'tadigan bo'lsak, bu joyda mahsulotlar degan tugma bor. Mahsulotlar tugmasini bosadigan bo'lsak, bizga har xil mahsulotlar bor. Debot X2 deganini sotib olishimiz uchun 100 ming so'm va kuniga 7 ming so'mdan ishlab borishimiz mumkin. Bu yaxshi, nimaga uzoq muddat ishlaydiganga o'xshayapti. 100 ming depozit kiritasiz va har kuni 7 ming so'mdan yechib olasiz va jami daromad 630 ming so'm tashkil etar ekan. Bu yo'q, endi ko'rib turganingizdek, sarmoya kiritish orqali pul ishlash yo'llariga o'tib ketdik. Ikkinchisi esa bunda ko'proq, ya'ni 200 ming depozit kiritasiz va jami miqdorda 1 million 200 ming yechib olasiz va kuniga 14 ming so'mda ishlashingiz mumkin. Uchinchisi esa mana bu joyda 400 ming so'm depozit kiritasiz va jami miqdorda 2 million 700 mingda yechib olasiz hammasini. Xullas shunaqa. Biz kelinglar sizlar bilan eng pastida, ya'ni 100 ming so'm depozit kiritib olish bilan videomizni boshlaymiz. Bu joyda sotib olish tugmasini bir marta bosadigan va sotib olish tugmasini bosadigan bo'lsak, bizdan sotib olinmaydi, chunki hisobimiz yetarli emas va bizda mana bunday tarzda depozit qilish uchun menyu chiqadi. Bu joyda 100 ming so'mni ustiga bir marta bosib qo'yamiz va biz bu joyda har xil to'lov tizimlari bor. Bu joyda OPay, SPay, CardPay. Hammasini o'zingizlar ishlab ko'rishingiz mumkin. Qani hozir bir zumda depozit qiling tugmasini bir marta bosib ko'ramiz. Qani nima chiqar ekan? Biroz kutamiz. Videoni oxirigacha tomosha qiling va mana bunday tarzda menyu chiqdi. Bu joyda aytayapti, siz 1 soat ichida mana bu Mansur Xo'ja degan odamga karta raqami ko'rsatilgan. Mana shu odamga pul o'tkazasiz 100 ming so'm va o'tkazganingizdan so'ng siz screenshotni mana bu joyga yuborsangiz, sizni yuborganingizdan so'ng screenshot, ya'ni chekni va podverdit platej tugmasini bossangiz, bizning hisobimizga pullar kelar ekan. Bundan tashqari SPay tugmasini bir marta bosib, qani bunisini ham sinab ko'ramiz. Bu nima ekan? Bu mana bunday tarzda, ya'ni o'tkazmalarni o'zimiz amalga oshiramiz Humo yoki Uzcard kartalar orqali. Misol uchun Humo'ni tanlayman va keyingi sahifani bossaman va bizda ko'rishimiz mumkin karta raqam berildi. Mana shuni biz nusxalab olamiz va bu joyda aytyapti, bank ilovasi PayMe, Click, Uzumbank orqali pullarni o'tkazamiz va o'tkazganimizdan so'ng esa bir tomondan ruxsat berilgan karta raqamdan nusxa oling, karta raqam qatoriga kiriting, biz belgilangan summani o'tkazing va hammasini yozganimizdan so'ng pulni to'landim tugmasini bir marta bosadigan bo'lsak, bizda vaqtimiz amalga oshiriladi va birozdan so'ng esa bizni pullarimiz keladi. Lekin biz mana bu CardPay tugmasini ham bir marta sinab ko'ramiz. Bunda esa ko'rishimiz mumkin, bizga karta raqam beriladi, ya'ni Safarova Aynur degan. Shuni nusxala, ya'ni mana bu kartani nusxalab olamiz, Milliy bank ekan va bunga ham pul o'tkazganimizdan so'ng mana bu joyga screenshot joylaymiz. Kelinglar mana shu orqali pullarni o'tkazamiz. Bu joyda minimal 100 ming so'm
mana buni biz nusxalab olamiz va o'zimiz pul o'tkazmoqchi bo'lgan ilovaga o'tamiz. Do'stlar, men Salon Pay'da o'tkazyapman. Ko'rishimiz mumkin. Bu joyda hisob raqam yozdim. Safar va Aynur chiqdi. 100 ming so'm yozdim. Davom etish tugmasini bosaman va yana o'tkazish tugmasini bosib, birozdan so'ng mana pullarimiz ketdi. 100 ming so'm o'tkazildi. Endi esa biz mana shu joyni, xuddi mana shu joyni screenshot qilib olamiz va saytga qaytamiz va plus tugmasini bir marta bosib, bu joyga boyagini joylaymiz. Va tayyor joylandi. Endi esa bir zumda deposit qilish tugmasini bir marta bosadigan bo'lsak, bizni hisobimizga pullar keladi. Uzog'i yarim soat kelgan, lekin 1-2 daqiqada pullarimiz keladi. Hozir esa pul kelgandan so'ng esa biz videoyimizni davom etamiz. Bu meniki tugmasini bosadigan bo'lsak, mana pul kelgani yo'q, pul kelishi bilan boshlaymiz. Mana do'stlar, oradan 1 yoki 2 daqiqa o'tdi va bizning hisobimizga 105 ming so'm miqdorida pul kelib tushdi, ya'ni 100 ming so'm. Pul kelib tushgandan so'ng endi biz mana bu mahsulotlar tugmasini bosamiz va boyagini 100 ming so'mlikdan sotib olamiz. Sotib olish tugmasini bosamiz va tayyor, muvaffaqiyatli xarid. Ya'ni biz sotib oldik, endi esa har kuni bizga pul kelib turadi. Ya'ni sarmoyasiz endi har kuni biz pul ishlashimiz mumkin. Hozirgina bemalol 7 ming so'mda ishlashimiz mumkin ekan. Bu joyda esa mana bu joyda mening mahsulotlarim degan tugmani bir marta bosib, siz sotib olgan mana bunday mahsulotni ko'rib borishingiz mumkin. Ertaga har 24 soatda bizga 7 ming so'mdan pul kelib tushadi, ya'ni ertaga mana shu undagi vaqtda bizga pullarimiz kelgan bo'ladi. Hozircha esa bu joyda 00 turibdi, ya'ni bir kun o'tgani yo'q. Albatta, bizni Telegram hamda YouTube kanalimizga a'zo bo'lsanglar, pullar kelganini va yechib olganlarimizni hammasini YouTube va Telegram kanallarimizga joylab boraman. Agar sayt ishlamay qolsa, pul kiritmanglar deb ogohlantirib ham qo'yaman. Shu sababli Telegram va YouTube'ga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Xo'p, ko'rdinglar, shunchaki biz mana bu joyda saqlash tugmasini bir marta bosib, o'zimiz pul kiritib olamiz va pul kiritganimizdan so'ng esa mahsulotlar tugmasini bosib, o'zimiz mahsulotimizni sotib olamiz va tayyor, bizga har kuni pul kelib turaveradi. Bundan tashqari faollik tugmasini bosib, bu yerdagi vazifalarni ham bajarishingiz mumkin. Bundan tashqari jamoa degan tugmani bir marta bosib, biz do'stlarimizni bu saytga taklif qilishimiz mumkin. Mana bu joyda bizning referalni havolamiz bor. Bu orqali esa biz do'stlarimizni taklif qilsak va ular xuddi bizga o'xshab pul ishlashda davom etsa, bizga qanchadir miqdorda bonuslar bor ekan. Misol uchun 5% miqdorida bonuslarga ega bo'lamiz. Bosh sahifa tugmasini bosib esa bu joyda bu sayt haqida to'liqroq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Qandaydir ma'lumot kerak bo'lsa, mana bu joyda yordam tugmasini bosib, aloqaga chiqishingiz mumkin. Hammaga omad. Bu saytni manzilini video kommentariyasi hamda opisaniyada qoldiraman, kirib ko'rishimiz mumkin. Pullarimizni yechib olish haqida ham qisqacha tushuntirib beray. Buning uchun bizga yechib olish tugmasi kerak bo'ladi. Mana shuni bir marta bosamiz va yechib olishimiz mumkin bo'lgan summaning minimal summasi bu 35 ming so'mdan oshgan, ya'ni 36 ming so'm pulimiz bo'lsa, biz bemalol yechib olishimiz mumkin. Mana bu joyga qancha yechib olmoqchi bo'lsanglar yozasizlar va 15% miqdorida soliq to'lanar ekan. Ko'proq ishlaganligingiz uchun 15% miqdorida soliq to'lanar ekan. Bundan tashqari esa pul yechib olish vaqti har kuni 9:00 dan kechki 9:00 gacha amalga oshiriladi va minimal miqdor 10 ming so'm. Agar siz 10 ming so'm emas, 36 ming so'm yechib olsangiz, bu tezroq sizga to'lanar ekan. Shuni yozib qo'ygan. Hammaga omad. Bu saytni manzilini video kommentariyasi hamda opisaniyada qoldiraman, kirib ko'rishingiz mumkin. Kirganimizda shunchaki pul kiritib ishlab ketaveramiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'ling.